Assalomu alaykum. Studio Zaman Pro taqdim etadi. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Assalomu alaykum jigarlar. Barchangizga omad tilayman. Qayerda bo'lsangiz ham Allohning panohida bo'ling. Bitta like bosib qo'yingizlar. Albatta oldindan kattadan katta rahmat. Ya'ni 21-chi o'yinimizning finali seshanba kuniga aniqlab qo'yildi. Yakshanba kuni esa ajab emas. Albatta 1483 ta biletimiz qapti. O'yinimizda opsh biletimiz soni 2900 dana, prizm soni 210 dana. Glavni priz Hyundai Solaris 2014-yil, Mercedes kompressor, avtomatik korobka 2002-yil. Undan tashqari 1000 dollarlik bor, 500 dollarlik ikki kishiga 10 ming rubllik ikki kishiga qolgan 6000 dollar tavsiyaga kirsangizlar, barcha ma'lumotni olasizlar 210 ta prizga ega. 500 rubl taylab kartaga qurshab tashlash ekrandagi nomga taylang, saqlan chekib WhatsApp'da jo'nating. Albatta yaxshi podashga qilsangizlar yakshanba kuni finalimiz bo'ladi. Garantiyani kuni seshanba kunga 8-sinflarga qo'yganmiz. Hammangizga finalda omad tilayman jigarlar. Xayr bo'lsangiz Allohning panohida bo'ling. Sharay Alloh assalomu alaykum xushomadan hamma tomon bir omad muham. Ina bisyakum bo'lji xudo xat finali ruzi seshanba ya'ni 8 chisloba aniqadagi hozi bilet 1483 dona bilet mundagi narx biletish 500 rubl. Agar maksimal podashka kunton ruzi yakshanba finalisha jamlasmi ekinim. Darbora bo'lji ma'lumot berdim. Darbora bo'lji bo'zi va chuhaya opsi 210 ta priz, opsi qaysi bilet 2900 dona. 210 ta priz Hyundai Solaris 2000 shurdan kuzov, Mercedes kompressor 2000 duyum kuzov. Qurom avtomobil bu 1000 dollar hayat, 500 dollar tu shaxsiyat va 1000 rubl tu shaxsiyat va 6000 dollar taqsim qildim degan men absolyutna dromada minton hamma ma'lumot. Sasha Mal in Dama.